Так, do'stlar, sizlar bilan 38 Stars kontorasida o'ynaymiz bugun. Bizani promokodimiz Leyla23 promokodi. Bugun 38 Stars o'ynab ko'rishga harakat qilamiz. Так, kristalga kirdim, 450 mingdan ketdik bo'lmasam. Shu balansimizni 2x qilsak yetadi. Katta koeffitsiyentda katta summa bilan o'ynasanglar, misol uchun 2x ga ko'tarib olishinglar unaqa qiyin bo'lmaydi. Shuning uchun har doim odam mayda summada azartga kirib qoladi, o'rtoqlar. Iloji boricha kattaroq summa bilan o'ynashinglarni maslahat beraman. Har doim maslahat berib kelyapman. Shu narsaga amal qilinglar, do'stlar. Так, qizillar ulanarmikan? Voy, qizillar вообще chiroyli tushib berdi, lekin ulanib bermadi. Так, догон qilgan joyimda. Oy, хорош, 8 koeffitsiyentlar cho'q. Gap bo'lishi mumkin. Ё-моё, 13 koeffitsient, 13,5 koeffitsient. Вообще zo'r, do'stlar. Ko'ngil sezgan ekanda, ko'ngil. Так, scratch karta o'ynab ko'ramiz. Так, 145 mingdan ketdik. Scratch kartadan ham yaxshiroq koeffitsient olsak, 3, 4 har to'rttada. Так, стоп. Nimadir avtoni bosib qo'ydim. Qo'lim tegib ketdi. Har to'rtada догон bilan bizga kattaroq koeffitsient berishi kerak. 580 mingdan 4 koeffitsient yomon emas. 2, 3, voy, 50lar bermadi, 4. Так, o'rtoqlar, iloji boricha layk, komment ayamanglar. 4 koeffitsient yetadi, почти 30 million. Xo'p, подъедтанатga ko'rib turibsizlar, balansimiz hali hech qancha bo'lgani yo'q, yaxshigina ko'tarilyapti. Iloji boricha imkon darajasida qo'ldan kelgancha поддержка qilib tursanglar, sizlar uchun chiroyli shunaqa kontentlar qo'yib kelaman har doim. Faqat shu komment, layk ayamasanglar bo'ldi, o'rtoqlar. 31 million gap bo'lishi mumkin emas. Так, yana bitta ushlasak, va faqat 7 berma, iltimos, 7 berma. Так, 300 mingdan 1, 2, 3, догон 600, 1, 2, 3. Yonma-yon qo'rqityapti уже bu mani. 1, 2, 3. Iltimos, bervor. Odamlar qo'rqitdi lekin. 34 million. Yurakni taktika qilib tashladi-yu bu. Так, chunki orqasidan bitta berib qo'ydi-da, o'shaning uchun qo'rqitdi. 335 ming, 335, 335 ming, 335. Shunaqa qilib tikib ko'raylikchi. Shu ham yaxshi beradi. Yaxshi olyapman. Yaxshi ko'rib o'ynadim ham. Ko'ramiz endi. 1x. Bir 5x gacha borib bersa, shokolad bo'lardi. Так. 600 ming. Давай ko'taramiz 495 mingga. Mani догон qil deyapti. Догон qilgan joyimizda bizani qiynab qo'ymasa bo'ldi. 990 ming. 35 million qilaylik shu summamizni. 33 milliondan oshdi ozgina. Nasib qilamiz. Niyat va maqsad deydi-yu. Ana 35 million yaxshi. Odam maqsad bilan o'ynash kerak-da. Maqsadsiz o'yin o'yinmi? Так, Texas o'ynab ko'ramiz, o'rtoqlar. O'rtoqlar, eslatib o'taman, Leyla23 bizani promokodimiz. 335, 335 bunga ham shunaqa tikamiz. Leyla23 promokodi barcha bukmekerskiy kontoralarda bir xilda ketadi. Faqat shu promokod degan joyiga Leyla23 promokodini yozib ro'yxatdan o'tsanglar, birinchi depozitingizdan bonuslar taqdim etiladi. Maksimalniy darajada поддержка qilib turinglar, o'rtoqlar. Давай, 2 million bervordi, yaxshi, yomon emas. 700 почти balansni tushiramiz endi 30 mingga. 40 million oshirib chiqamizmi? Nasib harakat qilamiz. Endi ko'taramiz. 332 ming 458 shunaqa summalar bilan chiqadi. Давай, ishlaymiz. O'rtoqlar, bonusini ushladik, ko'ryapsizlarmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Har doim shunaqa summani o'ynatib o'ynanglar, o'rtoqlar. Bir xil summada o'ynasanglar, yaxshi bermaydi. Давай, faqat пустой bo'lma, iltimos endi. Hop, дальше ishla. Yaxshi. Uchta bonus, bonus to'lmay qoldi. 3 million berdi. Давай, дальше o'yna. Aytdimu, 40 dan oshirib chiqamiz dedim-u. Maqsadda, maqsadga, maqsad sari intilib yashanglar. Oldinglarga maqsad qo'yib, niyat qilib, keyin o'ynanglar. Давай, yaxshiroq berib yubor endi, faqat lekin zo'r bermayapti-yu, lekin давай. 5 ta spin bor пока. Hop. 4 million 800. Почти 10x berdi hozircha. Yaxshi, zo'r berib yubordi. Чётко, gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r berdi. 10 million почти. Hali yana ikkita spinimiz bor. Oxirgi yana ikkita spinimizga ishlaversa, zo'r bo'lardi. Zo'r, 11 million. 11 million, o'rtoqlar, nima dedim? 40 dan oshirib chiqaman dedimmi? Mana sizlarga 40 emas, 47 million. Вообще zo'r. Так, qaranglar, balans почти 18-19 millionga yaqin edi. 15 million atrofimidi ekan, eslolmay qoldim. Вообще katta summa bilan har doim katta jekpotni urasizlar, o'rtoqlar. Максимальный darajada azartga kirmasdan o'ynanglar. Так, o'rtoqlar, bizani promokodimiz Leyla 23 promokodi. Birinchi depozitinglardan 500 dollardan 1800 dollargacha bonus va undan tashqari 250 talik free spin ham taqdim etiladi. Imkon qadar qo'ldan kelgancha promokodni yozib ro'yxatdan o'tsanglar, birinchi depozitinglarni bonusini qo'lga kiritasizlar. Xo'p, sizlar bilan Leyla Aviator prognoz kanalida bo'ldik va keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. 38 Stars kontorasi mani Telegram kanalimda bor. Установка qilib o'ynanglar, o'rtoqlar. Sog' bo'linglar.